Mana hurmatli obunachilar, semental obunachilarimiz bir joyga ketdi, Jizzaxga. 2026-yil hafta kuniga yakshanba, 6-iyul. 215 millionga baraka bo'ldi Jizzax Zominga. Agar sementallar kerak bo'lsa, 93lik bilan 4 2 3 5, 99 bilan 667 69 99 ga bemalol telefon qilaverasizlar. Mana bular ham baraka bo'ldi. Bular ham Jizzax. Jizzaxga ketdi mana, xudo xolasa. Semental ham ketdi. Bular ona bola ikkalasi. Bular bolasi buzoqlarchida. Bu ham sotildi. Hurmatli obunachilar, yoqqan bo'lsa bittadan laykni bosib, obuna bo'lib, tugmachasiga obuna bo'lib qo'ysanglar, xudo xolasa mana shunaqa zo'r zo'r chempion chempion mollar chiqarib beramiz, xudo xolasa. Qo'ldan kelgancha. Mana 215 million bo'ldi mana shu to'rttasi. Chu. Chu. Jizzax Zominga baraka bo'ldi. Chu. Zominda zo'rlari. Zominlik akalar bo'lsa bittadan laykni bosib, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Zominda akalar, Zominda zo'rlari. Manzilimiz Qibray Qibray tumanida-da. Toshkent viloyati Qibray tumani Bo'rota degan joyda. Bo'rota mahallasi, Chinobodda. Bu to'rttasi 215 million bo'ldi. Mana bu ona bola bilan mana bu ona bola, keyin mana bu katta Eston sigirimiz ikkalasi 60 milliondan 120 million bo'ldi mana. Bu to'rttasi 215 million pul bo'ldi. Mana shu to'rttasi. Alloh olganga, sotganga baraka bersin.